O'zim uchun yangi maqsad qo'ydim. Ko'proq o'qish. Men o'qishni xohlayman, lekin vaqtim bo'lmaydi. Vaqtim bo'lganda esa erinchoqlik qilaman. Hozir esa menimcha ayni vaqtni o'qishning. To'xtang, oldin shunga javob berib olay. Bu esa har doim bo'ladigan holat. Sizga bari ro'y-rost bo'lish uchun aytaman, agar men boyagiga o'xshab o'qimasam, bu mening o'qishning qanchalik muhimligini tushunib yetmaganimdandir. Men biror narsa o'rganmoqchi bo'lsam, video ko'rishim mumkin, xuddi sizga o'xshab. Agar sizga yangi hikoyalar qiziq bo'lsa, Netflixga marhamat. Lekin o'z diqqatimni jamlashim uchun meditatsiya qilsam ham bo'ladi va bu juda ham samarali. Demak, nega o'qishim kerak? Instagram'imdagi so'rovnomaga ko'ra men xohlasam-da o'qiy olmaydigan yolg'iz inson emasman. Demak, ushbu videoda men sizga o'qish miyamizni qanday o'zgartirishini tushuntirib beraman va albatta ko'proq o'qish uchun 3 ta asosiy prinsipni ham. Men o'z tadqiqotlarim uchun Michel Simes va Fabian Olikarning Xotira Siz qudrat sohibisiz kitobidan foydalandim. Bu ushbu videoning homiysidir. Men har kuni bu ilmiy tarafdan o'tkir kitobni hayotda qo'llashim mumkin. Qisqasi, bu video sherikchilikda olingan video, bunga biz qaratamiz. Okey, yomon emas, faqat oddiygina bir narsa qoldi. Mana endi boshlash mumkin. O'qiyotgan paytingizda miyangizda nima ro'y beradi? Birinchi narsa, bu ko'zingiz varaqdagi ma'lumotlardan qamashib ketadi. U harf va so'z degan narsalarni aniqlaydi va ularni to'g'ridan-to'g'ri bosh miyaning orqa ensasiga jo'natadi. Bu miyaning barcha vizual aloqalarga javobgar qismi u ma'lumotlarni qabul qilishi bilanoq to'g'ridan-to'g'ri vaqtincha xotiraga yuboradi. Albatta, esda qolish uchun bu miyaning so'zlarni qabul qilish va ularni tanish va tushunish bilan band bo'ladigan qismidir. Bu joyda juda ham ko'plab qiziqarli narsalar paydo bo'ladi. Bu yerda tovushsiz o'qish paydo bo'ladi. Bu o'qiyotganimizdagi miyadagi kichik ovozcha. Bu ovozcha haqida qiziqarli fakt. Ichingizda o'qiyotganingizda so'z boyligingiz oshadi. Aslida ichki ovozingizni ishlatganingizda davomini ovoz chiqarib, tomog'ingizdagi mit qabul qiluvchi o'ziga mikro harakatlarni qabul qiladi. Aslida miyangizda o'qiyotganingizda tanangiz kichik qarshiliklar qiladi. Xo'p, agar siz shu ovozga qarshilik qilishni sinamoqchi bo'lsangiz, ichingizda bir baqirib ko'ring. Shunday qilsangiz, mana bu yerda og'riqni sezasiz. Bu juda oddiy misol bo'ldi. Shuni yuzlab betda takrorlagan paytingizda bu xotiraga yaxshi ta'sir qiladi va bu ozgina g'alatiroq, ammo o'zimizni sxemamizga qaytamiz. Demak, bu bosqichdan keyin ma'lumot bir necha har xil joylarga uzatiladi. U peshona orqali miya old qismiga o'tadi. Siz buni o'zingizga savol bergan paytingizda ko'rishingiz mumkin. U yana emotsional markazdagi sezgilarni jo'natuvchidir. To'liq bo'lmasa-da, uni o'sha joyda o'z roli bor. Biror o'qigan narsangizni ta'sirlanganingizda o'sha narsa esda qolish uchun xotirangizdan ham o'tadi. Albatta, bu jarayonning oson varianti. Aslida bundan ancha qiyinroq. Siz turli vaziyatlarda qaror chiqarish bilan o'z fikrlashingizni o'stirasiz. Chunki bu hodisa xotiradan o'tuvchi rivojlangan bosh miya oldi tomonda ro'y beradi va yana emotsiyalaringizni amigdala orqali o'tib uni uyg'otadi. Bari 2 sekunddagina ro'y beradi. Adashayotgan bo'lishim ham mumkin. Endi bu narsani 1 soat davomida kitob o'qiganingizda necha marta qaytarilishini tasavvur qilishingiz mumkin. Siz ayniqsa fantastik asarlar o'qiganingizda ichingizdagi hamdardlik tuyg'usi ortishi haqida tadqiqotlar mavjud. Men sizga buni mana bu bilan isbotlayman. Va siz Alzheimer kasalligiga chalinish xavfini kamaytirasiz va bu ham juda ajoyib. Shunday qilib tasavvur qiling, siz o'qiyapsiz va o'qiyotganingizda sizni yana 2 karra ta'sir qiluvchi bu dizayn. U kitob o'qigani yaxshi narsa ekaniga bizni ishontiradi. Bu hech narsani o'zgartirmasa ham. Men 2 kun o'qidim va o'z odatlarimga qaytdim va bu o'xshamadi. Sababi miyamda chalg'ituvchilar juda ham serob. Yana meni boshqa ishlar kitob o'qishdan to'sayotgandek. Sababi oddiy, bevosita va o'ta kuchli raqibning mavjudligi. Bu bizning telefonimiz.
U doim yonimizda va dangasa miyamiz uchun juda ham qulay, chunki u diqqat qilmasdan turib kuchni tejashga yordam beradi. Va mana ko'proq o'qish uchun 3 ta prinsip va maqsad o'qishni odat qilishgina emas, balki hammasini aniqlashtirib chiqish. Birinchi prinsip bu kuningni dastlabki birinchi soati eng muhimidir. Aslida birinchi soat ham emas, birinchi daqiqasi. Reja oddiy. Kun boshida qiladigan aqliy ishingiz kunni rejalashtirish. Men siz uchun test qilib ko'rdim. 3 kun oldin bu rejani amalga oshirishdan oldin uyg'ondim va qo'limga kitobimni oldim. Turishimdan oldingi 90 sekund o'qiyotgan kitobimni 10 bet o'qish hayolimga keldi. Keyin juda ajoyib bo'ldi. Men kun davomida o'sha kitob haqida o'yladim va kitob davomini o'qigim keldi. Bu aslida tabiiy. Bu shu ma'noda hayratlanarliki, kunning boshidagi 90 sekund hammasini o'zgartiradi. Men buni sinab ko'rdim. Siz bunga majbur emassiz. Butun kun davomida ko'p o'qisangiz, shu narsani xohlaydigan bo'lib qolasiz. Va bu raqobat sizdan ancha foydaliroq. Qanchalik telefonni kech qo'lingizga olsangiz, shunga o'rganasiz. Kuniga bir varoqdan bo'lsa ham dastlabki 10 daqiqadagi o'qish juda ham foydali. Ikkinchi prinsip bu qarshilik. Aslida biz telefonga emas, tarmoqlarga bog'lanib qolganmiz. TikTok, Instagram, YouTube, Snapchatni telefondan o'chirib yuborsak, hayotdan ma'no qolmaydi. Menimcha keyin kamroq telefon tutamiz. Telefon bizni ikki sababga ko'ra o'zida ushlab turadi. Birinchisi, inson bo'lganimiz uchun kirishimli bo'lishimiz shart. Algoritmlar biz odamlar bilan gaplashishimizni yoqtirganimizga moslashadi va bu 90% qaramlik. Telefon uchun qarshilik, kitob uchun esa qarshilik yo'q. Demak, strategiyamiz juda ham oddiy. To'siq qo'shishni ko'p usullari bor. Har kim o'zini ozgina tartibga soladi. Bilamanki, ba'zilar oq-qora fon qo'yadi, kimdirlar kirish kodidan foydalanadi. Menda buni juda zo'r ishlaydigani bor. Mana masalan, Instagramga kirishimdan oldin menga o'ylashim uchun 6 sekund ilovaga kirmay turadi. Keyin men kira olaman va undan qancha vaqt qolishimni so'raydi. Agar men 5 minutni esam, faqatgina 5 minut qola olaman u yerda. Shunday qilib bu narsa menga juda foydali, sababi bu 6 sekund men kitobimni olib o'qishni boshlashim uchun yetarlidir. Meni o'qishga va Instagramga bir xil vaqtim ketadi va ikkinchidan men telefonimni cho'ntagimga solaman yoki sumkamga. Agar uyda bo'lsam, kimgadir telefonimni berib qo'yaman. Shunday qilib men bevosita telefon ishlata olmayman va cho'ntakka qo'l solgandan ko'prog'ini qilishga majburman. O'qishdagi to'siqlarni kamaytirish uchun doimo cho'ntagimda kichkina kitoblar olib yuraman. Bu juda ham foydali. Ayniqsa o'qishni istagan paytingda va menda bunday cho'ntak kitobini olib yurishda hech qanday muammo yo'q. Cho'ntak kitobi sig'adigan palto kiyib yuraman qishda yoki men uni sumkamga solaman. Odatda bu telefondan kamroq joy egallaydi. Agar men kitob o'qishni xohlamasam-da, telefonimni o'rniga kitobni olishga majburman. Uchinchi va oxirgi prinsip, kairos. Bu greksiyadan qulay fursat yoki imkoniyat deb tarjima qilinadi. Bu juda oddiy, ya'ni imkon va qulay fursatni ushlab qolishni bilish. O'ylaymanki, o'qishimiz uchun bizda mana bu fikr bo'ladi. Men yaxshi payt bo'lmasa o'qiy olmayman. Lekin bir o'ylab ko'raylik. Qulay paytning o'zi bormi? Chunki telefonni olganimizda hozir paytimi? Hozir qulay vaziyatmi? deb o'zimizdan so'ramaymiz. Maxsus holatlardan tashqari biz telefondan so'rovlarsiz qo'lga olamiz. Kitobda ham shunga o'xshash holat. Har tanaffusda siz telefoningizni kitobga almashtirishingiz mumkin. Shundan so'ng men sizga umuman telefondan voz kechib, uni kitobga almashtirish kerak demayapman. Ijtimoiy tarmoqlarda ham pozitiv jihatlar bor. Bu shunchaki o'qish uchun deyarli doim vaqt bor va ayniqsa sizning cho'ntagingizda mana bunga o'xshash kitob bo'lsa. Demak, bu videoning homiysi bilmayman, hozir vaqtimi bilmasam. Aslida bu Kairos yigitlar. Bu allaqachon nashr qilingan kitob. Xotira uchun bu qiyin bo'lishi mumkin. Fabien Olikar tomonidan doim beriladigan hayotiy maslahatlar, yangi til o'rganish, ismlarni eslab qolish, ertalab barvaqt turish uchun foydali va shu bilan birga
Doktor Mishel Simsning tadqiqotlari miyamizda an'anaviy va umumiy rivojlanishi uchundir. Bu video uchun haqiqatda shu kitobdan foydalandim. Chunki bu kitob juda ma'lumotlarga boy va ular juda chuqur. Shu sabab men bu kitobni yoqtirib qoldim. Kitob ancha ochiq va hayotning har kuni uchun foydali va bir vaqtning o'zida senga o'zing sevgan anchagina sohangda oldinga siljishni o'rgatadi va men bu kitob bilan hamkorlik qilganimdan xursandman. Sababi ruhshunos sifatida albatta o'zim bu kitobni o'qib chiqqanman. Pocket nashridan oldingi eski nashrdan albatta. Bu menga juda yoqqandi o'shanda. Agar siz kitobni esingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz yoki qayta o'qimoqchi bo'lsangiz, ayni vaqtni o'qishning. Pocket nashriga rahmat aytgan holda havolani pastda qoldiraman. Bu juda ham ajoyib. Hozir esa men o'zim o'qish davomida ishlatadigan 5 ta asosiy qoida, hattoki asosiy o'qishning umumiy usullarining barcha turlari haqidagi. Chunki men ancha yomon o'qirdim, sababi o'zimga o'zim not qilishim kerak derdim. Bu esa vaqtni oladi, demak o'z qulay fursatimni kutardim va ba'zida men 15 minutni o'tkazishga erinchoqlik qilardim. Lekin mana bu yigit aytganidek, not qilish vaqtni oladi, lekin not qilmasdan o'qish bu vaqtni yutkazishdir. Iqtibos uchun Eliot Mionega rahmat. Biror yangi narsani o'rganganimda yoki o'qiganimda boya yodimga keladigan aytganim 5 ta qoidani shu yerga qo'shishga qaror qildim. Bu sovg'a. Doim yodda saqlaginki, sen hammasini eslab qola olmaysan. Sen 3 hafta oldin o'qigan narsangni unutib yuborgan bo'lishing mumkin va bu yomon emas. Okey. Sababi axborot bu qadar ko'pki, dunyoda biz uzluksiz har minutda har bir ma'lumot yodlasak ham ularning hammasini egallay olmaysan. Fikrlash yomon emas va biz uchun foydali, qiziq axborotni yodda saqlash bu yaxshi. Ikkinchisi, yodda tutginki, sen xabarni o'tkazib yuborishga majbursan. Bu birinchidan farq qiladi, chunki bu yerda shart bor. Men ko'z yugurtirgan narsalarni esdan chiqarib yuborishim bu okey. Ba'zi paytlarda e'tiborli bo'laman va bu qo'rqinchli emas. Miyada bunaqa narsa bo'lishi yomon emas. Bu 200 betli kitob 4 oy davomida o'qitadigan perfeksionistik yondashuvdan qaytaradi. Albatta o'zingga qiziq ma'lumotlarni olish ajoyib. Uchinchisi, yodda tutginki, o'rganganlaringni esingda saqlab qolish uchun har doim o'qishdan so'ng 30 sekund vaqt ajrat. Bu o'zingni majburlab not yozish degani emas, lekin men o'qiganimdan keyin not yozaman. Agar not yozmasam, o'rganganlarimni 30 sekund davomida esimga keltiraman va bu xotiraga zo'r ta'sir qiladi. O'rganganlaringizni xayolingizdan o'sha paytda o'tkazsangiz, eslab qolish juda oson bo'ladi va bu atigi 30 sekund vaqt oladi. Men bo'lsam har doim 30 sekunddan ko'p sarflayman. 4-qoida, esda tutki, sen kuniga kamida 10 minut o'rganishing kerak. Men o'zim bilan butun umr o'qishga kelishib olganman va men kuniga kamida 10 minut, odatda undan ko'proq vaqt ajrataman o'qish uchun. Soat 22 dan keyin podkast ko'raman, kitob varaqlayman, sababi men kunimni biror narsa o'rganmay o'tkazishni xohlamayman. 5-qoida, esda tutkinki, sen har doim keyingi o'qiydigan kitobingni aniq bilishing kerak. Chunki men sezganman, qachonki men bir kitobni tugatganimdan keyin nima o'qishni bilmay qolaman va shu sabab men 3-4 haftalab, ba'zida oylab o'qimay qo'yaman. Chunki o'qishga kitobim bo'lmaydi. O'qishga kitob bo'lishi odat mustahkamlanishga va jarayonni davom ettirishga yordam beradi. Siz YouTube'da ko'rib turgan ushbu video o'qish odatlarini shakllantirish yoki shunchaki o'qishni boshlashingiz uchun. Demak, bu videoni siz o'qish xotirani mustahkamlash, sezgilarni kuchaytirib, neyronlar bog'lanishlarini himoya qilgan holda sizning miyangizni o'zgartirishini va kuchaytirishini bilib oldingiz. Bilaman, bu videoda axborot ko'p. Lekin ulardan birortasini sinab ko'ring va hayotingizga tatbiq qiling. Siz shu aytganimni qilsangiz, fikrlash, harakat qilish va diqqatni jamlash orasidagi farqni ko'rasiz. O'ylash qobiliyatini ishlatmaslik haqiqiy fojiadir. Mark Twain aytgandek, kitob o'qimaydigan odamning savodsizdan ustun joyi yo'q.